Aziz do'stlar, bugun 2024-yil 31-dekabr. Sanoqli daqiqalar, soatlardan keyin yangi 2025-yil eshik qoqib keladi. 2024-yil shaxsan men uchun juda ham muvaffaqiyatli, tajribali va albatta xulosalarga boy yil bo'ldi. Mana shu imkoniyatlardan foydalanib, albatta 2025-yilda ham juda ham yuksak, chiroyli, yaxshi niyatlar bilan o'z rejalarimiz bor. Albatta ushbu rejalarimiz insonlarimizga sog'liq tomonidan yordam berish, o'zimizni malakali xizmatimiz bilan xizmat ko'rsatish turibdi. Mana shu fursatdan foydalanib, barchangizni kirib kelayotgan yangi 2025-yil bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Ushbu yilda oilaviy tinchlik, xotirjamlik, albatta sihat salomatlik hamrohingiz bo'lsin. Doimo mana shunday ajoyib munosabatlarda, iliq suhbatlarda, onlayn tarzda ko'rishish va bir-birimizni tabriklash imkoniyatiga ega bo'laylik. Barchangizni bayram bilan tabriklayman. Stop. Albatta 2025-yildagi orzularingizni bitta zo'rini izohlarda qoldiring. Umid qilamiz, albatta bu amalga oshadi.